Mən şomə gəndim. Başda kim gətisi bilmədim. Doğrusu mən tikov maşınasını bilirsək iş olma gəndim. Kontraktorla verişik umma iş olma gəndim. Mən Darxan Bayev Dilafroz. Yaşım 19'da, Toshkent viloyati, O'rta Chirchiq tumani, Ota mahallasi, Tsor ko'chasi, 298-uyda turaman. Yanvar oyidan mahallamizda yoshlar yetakchisi paydo bo'ldi. Men yoshlar daftariga murojaat qilgandim, tikuv mashinasi so'rab, ular meni o'rganib, tikuv mashinasini olib berishdi. Hozir men umuman bo'sh vaqtim yo'q. O'zim yaxshi ko'radigan, o'zim yaxshi biladigan kasbim bilan shug'ullanyapman. Ham daromadim topaman. Boshida kim yetishi bilmadim. Mas mahallada yoshlar yetakchisi lavozimi ochgan ekan. Men ishsizman, to'lovchida ishlamayman, menga yordam kerak. Foto video bo'yicha o'qiganman. Dedim, menga shunaqa yordam berishdi. Mas davlatimizga rahmat. Men Pardaboyeva muxlisa, Toshkent viloyati Ulug'ochiq Chirchiq tumanining Oqota mahallasining Tutor ko'chasida yashayman. Mahallada yoshlar daftarining borligini eshitib, tikuv mashinasini so'rab murojaat qilgan edim. Yoshlar yetakchisi Malohat uyimizga kelib, sharoitimni kelib o'rganib ko'rib, belgilangan muddatda chiqarib berishga harakat qilib, mana qo'limga oldim, xudoga shukr. Hozirgi kunda men o'zim bandligim ta'minlandi. Yosh kichkina bolachalarga ko'ynichalar tikaman. Maktab polis formalarini tikaman va topshiraman. Daromadim shunga yarasha yaxshi bo'lgan shu. Yoshlar agentligi, yoshlar daftar jamg'armasiga o'z minnatdorligimni bildiraman. Menga ancha yordam bo'ldi. Men Qo'zi Iskandar, Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani, Oqota MFY, Tor mahallasida turaman. Kontrakt summasi katta bo'lgani uchun qanaqa to'lashni bilmasdan qish mavsumida ozgina qiynalib qolgan sababli tamizda yoshlar yetakchisi yoshlar daftari haqida ma'lumot berildi. Yoshlar daftariga ariza tashladim. Sharoitim o'rganib chiqib, biroz muddatdan keyin to'lab berishdi. Yoshlar daftariga, yoshlar yetakchisiga rahmat kattadan. Yoshlar daftariga va yetakchimizga o'z minnatdorligimni bildiraman.